Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 20 yanvar kuni davlat mulkini xususiylashtirish bo'yicha joriy yilda amalga oshiriladigan ishlar yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Unda sohadagi ishlar ahvoli va kelgusi rejalar tanqidiy muhokama qilindi. Davlatimiz rahbarining topshirig'i bilan o'tkazilgan xatlov natijalariga ko'ra tarmoq va hududlarda samarasiz ishlatilayotgan 2000 ta obyekt borligi aniqlandi. Joriy yilda sohadagi ishlarni faollashtirib, natijadorlikni 2 barobar oshirish zarurligi ta'kidlandi. Masalan, hududiy obyektlar va noqishloq yerlarni xususiylashtirish orqali yil yakunigacha jami 8 trillion so'mdan ziyod tushumni ta'minlash mumkin. Bugungacha savdoga qo'yilgan 33 mingta yer uchastkasini mulk xususi asosida sotish, shuningdek 1-iyulga qadar yana 25 mingta maydonni auksionga chiqarish vazifasi qo'yildi. Yo'l, transport, neft, gaz, energetika, avtomobilsozlik tarmoqlariga qarashli 266 ta korxonani alohida yondashuv asosida savdoga chiqarish kerakligi aytildi. Shundan kelib chiqib, bosh vazirga O'zavtosanoat, O'zbekiston temir yo'llari, hududiy elektr tarmoqlari, O'zbek neft gaz kabi tarmoqlardagi tegishli obyektlarni to'liq xatlovdan o'tkazib, ularni xususiylashtirish bo'yicha taklif kiritish topshirildi. Farg'ona Azot Bektemir spirt zavodi, Qo'qon Biokimyo, Dehqonobod kaliy zavodi, Kvarts, Hayat kabi yirik majmualarga salohiyatli investorlarni jalb qilish muhimligi qayd etildi. 23 aksiyadorlik jamiyatining aksiyalarini birlamchi sotish orqali fond bozoriga chiqarish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Bu sohada amalga oshirayotgan ishlar sur'ati mutlaqo qoniqtirmaydi. Joriy yilda davlat aktivlarini xususlashtirishdan 10 trillion sum tushumi ta'minlash bo'yicha taklif kiritilgan. Bu juda kam. Buni bemalol 2 barobar ko'paytirsa bo'ladi. Misol uchun mana tarmoq va hududlarda 2000 ta samarasiz ishlayotgan davlat mulk obyektlari hanuzgacha mavjud. Biz hali haqiqiy ahvolni bilmaymiz. Davlatning juda katta mulki egasi bu yotdi. Nimaga viloyat hokimi o'zini qiynamaydi? Nimaga tarmoq rahbari o'ziga kerak emas mulklarda taklif bermaydi? Zamon o'zgaryapti-ku. Jumladan neft-gaz tarmoq 210 ta, energetikada 28 ta, temir yo'lda, kommunal sohada 26 ta, davlat tijorat banklarida 114 ta, aloqa korxonalarida 152 ta. Mazkur mana shu tarmoq rahbarlarini qattiq ogohlantiraman. Viloyat hokimlari balansida ham yillar davomida 170 ga yaqin bo'sh obyektlar sotilmasdan turibdi. Misol uchun Qashqadaryoda 37 ta, Qoraqalpog'iston va Samarqandda 14 ta yoki Xorazmda atigi 26 milliard so'mlik, Sirdaryoda esa 6 milliard so'mlik mulk sotilgan. Bu nima degani? Shuning uchun Sirdaryo viloyati hokimi Mirzayev va Xorazm viloyati hokimi Ermanovga xususiylashtirish ishlarini sus tashkil etgani uchun hayfsan e'lon qilaman. Shuningdek, transformatsiya va xususiylashtirish ishlari o'z holiga tashlab qo'ygani uchun O'zagroserv jamiyati raisi Hayit ishdan olinsin. Qattiq intizom bo'lish kerak. Zamon bizdan boshqa narsani talab qilyapti. Odamlar bizdan katta yangi O'zbekistonni kutyapti. 5 yil oldin nima uchun hech kim xususiylashtirmasdi? Xususiylashtirayotgan odamni o'zi yo'q. Chetdagilar kelib olardi. Hozir odamlarimiz, tadbirkorlarimiz bor-ku. Nimaga viloyat hokimi o'tirib olib hamma tadbirkorlarga mana uni olgin, mana shunday qiyin, ikkita uchta nomzodlari top, o'sha nomzodlar qatnashib tenderda yutib olib, shuni ham bir haqiqiy adolatli, shaffof qilib ish qilsa bo'ladi-ku. Viloyatni rahbarlari bu mani mulkim deb yuribdi. Mana maktab to'g'risida ham aytayapman. Biz 1 trillionga yaqin pulimizni ham maktabga bermoqchimiz. Ertaga tenderdagi 1 milliard iqtisod qilganimda ham maktabga beraman. Nima uchun? Ta'lim yo'q, maktab yo'q. Endi sifat kerak menga. Bundan buyon nosohaviy, samarasiz va bo'sh turgan aktivlarni aniqlashga va ularni ochiq savdolarga chiqarishga viloyat hokimlari va tarmoq rahbarlari o'zlari mas'ul bo'ladi. Shunga qarab ular ishiga baho beraman. Bo'sh turgan binolardan foydalanishning yana bir usuli ijara. Yig'ilishda bu boradagi imkoniyatlar ham ko'rsatib o'tildi. Hududlar va tarmoqlar tasarrufidagi davlat mulklari ijarasi hisobiga joriy yilda 500 milliard so'm tushumni ta'minlash mumkinligi aytildi. Bundan buyon 3 oydan ortiq bo'sh turgan obyekt ijaraga berilishi yoki sotuvga chiqarilishi shartligi belgilandi. Davlat aktivlari agentligiga davlat ulushi bor korxonalarning ijara shartnomalarini ochiq-ochiq ro'yxatga olish va onlayn nazorat qilish tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriq berildi. Bugungacha qilgan ishlarimizga juda ham tanqidiy baho berildi. Oldimizda turgan vazifalarni qadamma-qadam belgilab berdilar. Bu birinchi navbatda joylarda shu xatlov jarayonlarida aniqlangan 2000 ga yaqin obyektlarni zudlik bilan savdo jarayonlariga chiqarish bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi yo'nalishda bu ishlarni to'xtatmaslik, davom ettirish. Hammamizga ma'lumki, shu joylarda baribir bo'sh turgan, samarasiz turgan obyektlar hali ham aniqlanmoqda. Bunda mana shu yangi joriy etilgan hokim yordamchilari kuchidan ham foydalanishi buni bizga topshiriq berdilar va ular
mahallada yurgandan keyin albatta bu mahallani bori ko'rinadi ularning ko'ziga. Albatta biz ularning kuchidan foydalanib va ular topgan obyektlar ham endi qandaydir bir qarorlarni kutib o'tirmaydi. Davlat aktivlari agentligini axborot bazasiga hokim yordamchilari tomonidan yuboriladigan bo'sh turgan obyekt, yer albatta tekshirib ko'rilib, agar hech qanday e'tiroz bo'lmasa, to'g'ridan-to'g'ri auksion savdolariga chiqariladi degan topshiriq berdilar. Buni biz ijrosini ta'minlaymiz. Keyingi yo'nalish men hammaga ma'lumki, o'tgan yili noyabr oyida qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususlashtirish bo'yicha hurmatli prezidentimiz qonunni qabul qilib berdilar. Barcha tartiblar hozir tasdiqlangan. Endi birinchi marta O'zbekistonda yer mulk huquqi asosida sotuvga chiqariladi. Mana shu ham bizni xususlashtirish manbasi bo'lib xizmat qiladi va albatta juda ham katta biz bundan tushumlar kutyapmiz. Umuman xalqimizga mana shu yer birinchi marta mulk huquqi bilan taqdim etiladi. Yig'ilishda belgilangan vazifalardan kelib chiqib, hududlar va tarmoqlar kesimida 2022-yil xususiylashtirish dasturi tasdiqlanadigan bo'ldi.